Jamiyatimizda inson qadri har narsadan ustun hisoblanadi. Shu bois bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan. Bugun esa qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlar ham qonunlarimizdagi insonparvarlik tamoyillari asosida ozod etilmoqda. Qashqadaryoda giyohvandlik sabab panjara ortiga hukm qilingan shifokorning iqrorlari sud majlisida tinglandi va ko'rib chiqildi. Shu kuni 5 nafar mahkum muddatidan oldin ozod etildi, ba'zilarining jazosi esa yengillashtirildi. Bana her kiyende ayağımı dedi ki, atası dedi, dosturgan yazırsa, bir gün atam gelirken dedi, şunda bana şu, mehman kudu, mehman kütken dedi, dosturgan yazırsa, atam gelirken dedi, birinci, şu beni eslerken de. Ne bileyim. Ne Qisqa uchrashuvlardan so'ng Qurbonboy aka ayolining bu gaplarini entikish bilan yodga olardi. Qani edi, vaqtni ortga qaytarib bo'lsa-yu bu xatoni qilmasa, jondagi shirin nabirasini quchoqda olib yursa. Biroq afsuski uzoq yillar davomida tez yordam bo'limida ishlab bemorlarga birinchi yordamni ko'rsatib kelgan Qurbonboy Xudoyberganov o'ziga qolganida yordam bera olmadi. Tez yordamda felcher bo'lib ishlaganman, 34 yil ishlaganman. Bitta joyda. Lekin inson baribir adashadi ekan. Adashib mana shu sabab mana shu o'zim mana shu Nimani iste'mol qilib turardim, yeb, o'fiman nimasini. Sabab shu, asosiy sabab shunda deb bilaman. Bizga loyiqa emasdi bu narsa. Pushaymondaman, juda ham afsusdaman. Bir tomonda vijdon azobi, ikkinchi tomonda yaqinlar sog'inchi. Mahkumchilar haqida o'ylarkan tezroq ozodlikka chiqish imkonini kutib yashadi va bu haqda iltimosnoma yozdi. Qarshi shahridagi 3-chi sonli jazoni ijro etish muassasasida o'tkazilgan navbatdagi sud majlisi Qurbonboy Xudoyberganov va u qatori boshqa mahkumlarga ham imkoniyat eshiklarini ochdi. Sudda ularning iltimosnomalari batafsil o'rganib chiqildi. Mahkum Karim Muhammadalixon Munavvarjon o'g'li iltimosnomasi qaroldan o'tilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 74-chi modda 3-chi qismi B bandiga asosan uning o'talmay qolgan 1 yil 3 oy 14 kun ozodlikka mahkum jazosi shu muddatga ish haqining 20% davlat daromadiga ushlab qolgan holda axloq tuzatishlar jazosiga almashtirilsin. Jinoyat qilguncha men savdogarlik bilan tadbirkorlikni rivojlantirishga shug'ullanib kelganman. Karantin tufayli ozgina yomon yo'lga kirdik. Xudo xolis va'da beraman, yaxshiroq qaytdik. Turli taqdir, turli nigohlar, ammo yagona o'xshashlik ularning xatolaridan xulosa chiqarib, pushaymon bo'lganliklarida. Qonunlarimizdagi insonparvarlik, jamiyatda inson qadrini ulug'lashga xizmat qilayotgan bu kabi ishlar tabiiyki jazodan ozod etilgan mahkumlarning oilalariga ham katta xursandchiliklar olib kelmoqda. Shu kuni sud davomida 5 nafar mahkumning muddatidan avval ozod etilib, yaqinlari bag'riga qaytgani yoki 8 nafar mahkumning jazosi yengilroqiga almashtirgani ham fikrlarimiz isbotidir. Garchi 31 nafar mahkum manzil koloniyasiga o'tkazilgan bo'lsa-da, bu ham ular uchun ozodlik tomon tashlangan yana bir qadam bo'ldi.